Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttakin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Muhterem aziz cemaatil muslimin, hadaran ikram, aziz ve muteber atakanlar, hakukeler, muhterem sahibi hanedan, aziz karekeler, muhterem damlamız, bugün erte tongda feyizlik bir tongda cuma kulleri bo'pturgan, alhamdulillah Allah'ın rahmeti feyizli bo'lgan bu Recep aylarida siz azizler bilen birge erte tongda birge bo'lishligimizi nasip qilgan Allah'ga bi'adat hamdu sanolar bo'lsin. Bugün ushbu xonadonda duo umidida tashkil qilgan bu ihsonlarini Allah maqbul qilib sababchisi bo'lgan qizlariga borgan joyida baxtu saodat, shariatga muvofiq hayot ila yashamoqligini, ota-onasini ko'zini quvonchga to'ldirib baxtli hayot kechirishlarini Allah nasib aylagan bo'lsin. Chaqirilgan joyga ijobat qilishlik sunnat. Chaqirilgan joyga ijobat qilishlik musulmonning musulmondagi haqlardan biri degan niyat bilan kelgan siz azizlarni qadamlaringizga Alloh o'zi hasanatu ajrlar bitgan bo'lsin. Azizlar, ertalabda bir oz keldi-ketdi, odamlarni ishlari, tashvishlari ko'p bo'lishligi, xususan bugun cuma kunini e'tiborga olgan holatda suhbatimizni bir muxtasar holatda qilib inshaalloh bir duolar bilan tezroq yakunlashlikka harakat qilamiz. Bugun demak bu xonadon o'zining ko'zini qorachig'i bo'lgan, qalbining mevasi bo'lgan, uyining bekasi bo'lgan erkak qizlarini suyib kattalagan bir qizlarini uzatayotganligi uchun shukrona marosim tashkil qildilar. Halbuki qiz bola Alloh subhanahu va taoloning katta ne'mati bo'lishlik bilan birga ota-onaga qiz omonat ekanligi, ushbu omonatni ehtiyot qilib parvarishlab, chiroyli qilib o'zini egasiga topshirib yuborishlikdek mas'uliyatlik vazifani bajarish albatta bu shukr qilishlikka arzigudek bir ishdir. Bu jamoatimizda o'tirgan otaxonlar, yoshlari ulug' bo'lgan kimsalar, bir nechta qizlarini chiroyli tarbiya qilib uzatib qo'ygan azizlarimiz albatta bu hissiyotni qalbidan sezib turuvchilardir. Qizni omonatni katta qilib o'z egasiga topshirib olgandan keyin dunyodagi eng katta qarzidan qutulgandek otani yengil bo'lib qolishligini ko'p qiz uzatgan azizlarning suhbatidan biz bilganmiz. Halbuki biz lekin o'zimiz biror bir qizni uzatib yoki bir kelin olishlikka hali o'rgilmagan, bu darajada yoshimiz katta bo'lmaganligidan bu narsalarni qalban seza olmasak-da, lekin kattalar bilan bo'layotgan suhbatlarimizda, yoshi katta otaxonlarimizning ko'zlaridagi yoshlarni ko'rganimizda, qiz uzatayotgan azizlarimizni boshqacha bir qalbidagi o'zgarishlarni ko'rganimizda, omonatdan qutilganligiga shukr qilayotganini ko'rganimizda bilamizki, demak qiz uzatishlik bu ancha otaning qiyinchiligi, matonati, qolaversa xursandchiligi ekanligini guvohi bo'lib turibmiz. Ammo bir narsa bizni hozirgi shu kunlarda bir oz tashvishga solibroq turibdiki, bu yerda turgan katta otalarimiz, hoji otalarimiz, xususan muhtaram domlamiz va boshqalarda ham ko'zini o'ngida bo'layotgan bir narsa bo'lyaptiki azizlar, bugunku mana bu to'y bir kichkinagina mo'jazgina ertalab nonushta suhbat bilan o'tyapti, lekin qiz uzatishlik to'ylarini ham haddan ziyoda dabdabalashtirib olishlik shahrimizda biroz avj olib qoldi. Avvallari qiz uzatayotganlar yo bir nonushta yoki o'sha kuyov navkarning kelishligi bilan kifoyalanar edi. Buni bu yerda o'tirgan kattalar mendan ko'ra yaxshiroq biladilar. Lekin yaqindagina bir shunday qiz uzatishlik marosimini 3 kun davom etganligini biz eshitib, ancha xijolatlikka qoldik. Azizlar, qizni uzatishlikka boshqalarni to'sqinlik bo'lib qolishlikka sabab bo'lish kerak emas.
juda ko'pchiliklar bilan biz shu masaladan keyin suhbat qilganimizda ko'p xonadonlar qizlari balog'atga yetib qolgan, bo'yiga yetib qolgan, ularni uyga sovchi kelayotgan, lekin ayni mana shu to'y xarxashasi deb qizini uzata olmayotganini guvohi bo'lyapmiz. Holbuki qiz bolani uzatishlik tashvishi qiz tug'ilgandan bizda boshlanishligi aniq. Qiz ko'rildimi? Demek bu Allah'ın bir nimeti bo'lishlik bilen birge ata ana, hususan analarımız arzu havas degen bir özlerinin hissiyatlarına berilgen halatı da kızlarını türmüşke tayarlay başlaydılar. Juda ko'p sarıp haracat boladı ve bunge endi toydagi boladırgan ortiqcha haracatlar koşulup geçse ata ana juda yam qiynalib qolarkan. Bizlerdeki kız amanatını his qilishlik boshqacharoq bir holatga aylanmaslik kerak. Qiz Alloh taoloning ne'mati ekanligi, ota-onani do'zaxdan to'sib qoladigan pardasi ekanligini, mana shu qizimizni hayoli va iboli qilib tarbiya qilib qo'ysak, ertaga oxiratda ota-onani birga jannatga olib kirib ketishligi, ota-ona uchun qancha rahmat bo'lishligi, bir ummatning yaxshi onasi bo'lishligiga sabab bo'lishimizni doimo qalbimizda tugib bormoqligimiz kerak ekan. Bizlarda qiz ko'rganda odatda onalarimiz katta bir sandığını alıp o'sha sandığını to'ldira boshlaydilar. Matolar, bir qancha kiyimler qilinadi. Yaxshigina ko'rpa to'shaklar qilinadi. Ba'zi birlar esa haddan ziyoda yuzlab to'shak va ko'rpalar, yuzlab ko'ylaklar qilayotgani, qimmatbaho narsalardan to'ldirib yuborayotganini ko'rib, eshitib, ularni haqqiga ham duo qilyapmiz, lekin bir narsani biz yanada chuqurroq anglab olishligimiz kerak ekanligi va siz azizlar bilan birgalikda mana shuni doimo o'rganib borishligimiz lozim topilyapti. Eslatib o'tishim maqsadga muvofiqki, biz bu aytayotgan gaplarimizni o'zimiz shunchaki bir ijod qilib, xayolimizga kelganligi uchun gapirmasdan, balki sizga o'xshagan yoshi ulug' otaxonlar, hoji bobolar, ustozlarning suhbatlaridan kelib chiqib gapiramiz. Ko'proq biz xalqning ichida bo'lganligimiz, xususan jumani turli juma tumanlarda o'qiganligimiz uchun yosh katta otaxonlarni ba'zi birlariga biz sizni farzandingizmiz, nabirangizmiz domla yoki hojdada, qordada bizga nasihat qiling deganimizda bizga qarab domla mana bu narsaga e'tibor qilinglar. Mana bunday odat bo'lyapti degan mavzulardan olib biz ko'proq xalqning ichida mana shu illatlarni yo'qotishlikka harakat qilamiz. Ayniqsa qiz bolani turmushga tayyorlashlik degandagi tasavvurdan juda ham uzoqlashib qolayotganligimizni biz ko'ryapmiz. Keling, mana shu mavzuda bir oz to'xtalib o'taylik. Yana bir uzr aytib qo'ymoqchimanki, bu yerda o'tirgan bizdan ancha katta bo'lgan, biz bu yerda domla bilan ba'zi bir hoji akalarimizni, hoji otalarimizni o'g'li bilan tengmiz. Sizlarga o'tirib olib, qizingizni bundoq tarbiya qiling deyishlikdan biz uyalamiz. Balki sizlardan biz o'rganishimiz kerak. Qanday qizingizni tarbiya qilgansiz, hoji otajon? Qanday o'g'lingizni tarbiya qilib, qanday uylagansiz, qanday qiz chiqargansiz deb biz sizlardan o'rganadigan odammiz. Shuning uchun meni uzrimni qabul qilasizlar. Bu yerda biz o'rgatishlikka ojizmiz. Qiz tarbiyasi, qizni uzatishlik bobida nasihatga ojizmiz. Lekin o'qigan, eshitgan, ustozlardan o'rgangan narsamizni yetkizib qo'yuvchimiz xolos. Shuning uchun mendan katta bo'lgan azizlarimizdan uzr so'rayman. Bu qilayotgan bizlarning mo'izamiz bizni o'zimiz uchun va hammamiz uchun bir kitobdan, ustozlardan olingan narsalardir. Qiz bolani turmushga tayyorlashlik deganda faqat moddiy tomondagina hisobga olib qo'ymaslik uchun payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam ham qizlariga jihoz qilganliklarini eslab o'tishimiz juda ham o'rinlik bo'lsa kerak. Hazrati Ali karramalloh vajh aytadilar, Fatima onamizga uylangan edilar. Jahaz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Fatima ta payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Fatimaga deyaptilar alayhi radhiyallohu anhu jihoz qildilar, sep qildilar. Demek payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam ham qizlariga sep qilgan ekanlar azizlar. Lekin Hazrati Ali aytayaptilarki, mana shu qilgan seplari bir choyshab,
va bitta suv tashishlikka mo'ljallangan mesh va bitta ichiga xurmo barki to'ldirib qo'yilgan yostiqdan boshqa narsa qilmadilar dedi. Tasavvur qilib ko'ringa, payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam butun dunyoni nurga to'ldirgan, insonlarni zulmatdan yorug'likka chiqargan, Qur'oni Karimni to'xtamasdan o'sha Jabroil alayhisalomdan eshitib o'rganib, xalqqa yetkazib ummatini hidoyatiga sababchi bo'lgan bir zot, atrofida boyliklarini sanog'i yo'q bo'lgan ashoblariga ega bo'lgan Jabroil alayhisalom, ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, qayerda tilla koni borligini sizga ko'rsatib qo'yaymi deb turganda yuz o'girgan zot edilar. Halbuki kerak bo'lsa, butun dunyo qila olmaydigan moddiy seplarni ham qilib qo'yishlikka qodir edilar. Lekin qizlariga ushbu ozginagina hayoti uchun kerak bo'ladigan narsadan boshqa biror narsani jihoz sep qilib bermadilar. Lekin siz bilan bizdan farqli olarak bütün ümmet birleşip hazır şu yerde oturgan hamalarımız birgeleşip ham kıla almaydigan sepni hama kızlariga hususan Fatime anamızga çırali kılıp ada kıldılar. Bu sep maneviyat sepiydi azizler. Bu sep marifet sepiydi. Yani Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam asasi itibarını kızlarının marifetiga, maneviyatiga, takvasiga, Allah'tan korkuşligiga, erini hakkını ada kılışlıkka, terbiyeli buluşlıkka sarıfladılar. Ve şunun için hem uşbu sebbilen turmuşga çıkan kızları bütün ömür özünün baxtlik hesapla gördüler. Hatta Ali radiyallahu anhu fakir bulsalar da, üylerine kirgenler de Fatime anamızın kolları kol tegirmanını aylantirişlikten şilinip gitken. Kolları şilinip gitkenliğini korup bir az hıcalet çekken ve bayrak adamı durmuş ki çıksengiz bolar edi degen haletler geçe Hazreti Ali radıyallahu anh hafacılıklarını bildirgen de hem Fatime anamız sabere bolup hanedanda korku bolup yaşadılar. Şunun için hem azizler bu Resulümüz aleyhissalatü vesselam'dan örnek alıp aslında hoşu bunu indi elbette kıstamandı bitti ozu halkı meydiken çünkü uruf bu kaldı. Kız tamamen kılmasa başka konu koşunu başkaları gepredi deyimiz. Demek buna hemme birgeleşip, cemiyat birgeleşip, aksakallar, kotteler, iki kudalar birgeleşip halkıladı gönlerse. Hakikatte uzumuz hem kayıl kalışımız gerek, tam verişimiz gerek. Hemmege bunarsa makul emasligini, yüzlep kılıngan köylegiler ettiği uruftan kalıp kiyilmezden kalıyotkenini hemme uzları izhar kılıptılar. Kızımga şunca köylek kılıvdım karayın, bir yıldan keyin uruftan kalıp, o şu köylekleri hammasını kiyilmesin sandıkka taşlandı. Yüzde töşek kılgen bulsak, birer tası bir yılda bir mertte işlense işlendi, bulması yok. Korupaları umman işlenme yaptı degen halatlarını görebiliriz. Halbuki onge kadar atı beçara, bütün hayatını goya ki toyge sarıpla, kançı mablağlarını bana şunge sarıpla yürüp, uzunu kıyınçillikke koyatkenini guvahımız. Ondan kore, eğer badavlet bulsalar, kızlariga o'ziga yarasha ozgina sep jihoz qilsalaru, qolgan narsani mayli ota sifatida kelindi tomoni ham, kuyovdi tomoni ham o'sha yangi bo'lgan oilaga bersinlar, hadoya qilib shu mablag'ni ular o'zining sarmoyasiga ega bo'lsin, o'zining xonadonida o'sha iqtisodini tiklab olsin. Mana buni keyin kerak bo'lganini o'zlarining jihozini olib yuraverarkan bo'lardilar. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, yana aytib o'tganimizdek, ayollarimiz bor ko'cha ko'ydagi gap so'zlardan qo'rqib yana mana shunaqa ko'p harajatlarga yo'l qo'yilyapti. Qiz bolani turmushga tayyorlashlik deganda bir payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning hadislarini ham o'rganib qo'ymoqlik kerak. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, talabul ilm faridatun ala kulli muslimin va muslimatin dedilar. Ilm talab qilmoqlik her bir erkek ve ayolga bab barabar farz dediler. Demek kız bolalar ham ilim organişligi, erkekler ham ilim organişligi farz buladı. Kızımızni turmuşga tayyorlashlikda ularda ham bir olima ilimli kılışga hareket kılış gerek. Cümleden Ayşe anamız özleri ham olima ediler, ham tabibe ediler, yaxshi mahir çevar ediler,
Hamma jihatidan chiroyli, pokiza tayyorgarliklari bor edi. Turmushga tayyorlanishlik mana shu narsalardan iborat bo'lish kerak. Hozir bizning diniy idoraga oilalar bir-bir bilan kelishmay qolayotgan yoshlar, arzimagan narsaga taloq bo'lib ketayotganlar bilan suhbat qilayotganimizda kelin tomonidan ham, kuyov tomonidan ham oilaga turmushga tayyor emasliklarini tushunib qolyapmiz. Ya'ni masalan, qiz tomonga er mana shu ishni qilsiz, taloqsiz degan badbahona gapni aytib qo'yibdi. Bu ham o'zicha shu bilan ayolini tarbiya qilmoqchi bo'lyapti. Lekin qiz esa mayli deb o'sha narsani qilma degan narsani qilib qo'yib, natijada shartni bajarib qo'ygandan keyin taloq tushib qolyapti-da idoraga kelyaptilar. Biz o'sha qizga xo'p, eringiz-ku ahmoqlik qilibdi, shu shartni qo'yibdi qizim. Lekin nega o'zingiz bu ishni qildingiz desiz, bilmayman ekan. Shunday degandan keyin shu ishni qilsa taloq tushishligini tushunmagan ekanman degan ro'kashlarni qilyapti. Dar haqiqat turmushga berishdan oldin qiz bolani otin oyiga bir yaxshi bir maslahatchi bo'lgan, yaxshi bir yoshlari ulug' bo'lgan onalarimizga beraylikki azizlar, bular ertaga ona bo'ladilar. Jamiyatning onasi bo'ladi. Qizimiz turmushga tayyormilar? G'usl tahoratni biladilarmi? O'zini qayin ota, qayin onani hurmat qilishlik, erni haqqi degan narsalarni bilarmikinlar? Mana bu narsalarni bir imtihon qilib qo'yish kerak. Ko'p jihatlardan hatto o'sha g'usl tahoratni ham mukammal bilmagan holatida turmushga uzatilayotganini guvohi bo'layotgan va buni tashvishini qilib bizlarga shikoyat qilayotgan kuyov to'ralarini ko'pini guvohi bo'lib qolyapmiz. Shuning uchun ham qiz bolalarni turmushga tayyorlashlikda ularni bir pokiza qilib, bir ilmli qilib, chiroyli qilib tarbiya qilib qo'ymoq kerakki, ertaga payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning qizlari kabi xonadonlarda chiroyli bir hayot kechirsinlar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam hamma qizlarini shunday tarbiya qildilar. Xususan qizlari dunyodagi eng sabrli ayollarga aylandilar. Boshlariga har qanday musibat tushganda ham yengib chiqadigan holatga keldilar. Jumladan Fatima onamiz kichik qizlari edi. Hazrati Ali radhiyallohu anhuga turmushga berayotganlarida Hazrati Ali'ni sovchi bo'lganligidan Fatima onamizga kirib Hazrati Ali'ga turmushga chiqishligini so'raganlarida Fatima onamiz o'zining rizoligini Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam otalarining so'zlarini qaytarmasdan odob ila javob berdilar. Holbuki Fatimai Zahro bo'lgan go'zal qiz, husni xulq sohibasi bo'lgan bu onamiz dunyoning podshosiga turmushga chiqishga arzir edilar. Lekin Hazrati Ali'ni jufti halollikka tanladilar. Qiz bola turmushga chiqishlikda, turmush o'rtog'ini tanlashlikda uning e'tiqodini, uni ibodatini e'tiborga olmoqlik kerak. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, sizning uyingizga bir kishi sovchi bo'lib kelsa, uning xulqi, uning dini chiroyli bo'lsa, tezda qizingizni unga nikohlab bering. Agar shu ishni qilmasangiz, butun dunyoda fasod qilgan bo'lasiz dedilar. Demak, kuyov tanlashlikda uning xulqi, uning diyonati, uning ibodati e'tiborga olinar ekan. Bir kuni bir qora qul bo'lgan qora bir habash sahoba payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga keldilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam un bilan suhbat qilib, nega uylanmayotganligini aytdilar. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam uni javobini eshitib, uni qora bo'lganligi uchun hech kim unga qiz bermayotganligini eshitdilar-da, palonchining xonadoniga borgin va ularga qizingizni menga bering. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qizingizni menga berdilar deb aytgin dedilar. Sahoba u xonadonga bordilar va eshigini taqillatgandan keyin ikkalariga qarab shu gapni gapirdilar. Gapirganlarida buni ayolini ham jahli chiqib, o'zini ham jahli chiqib, bunday bir qo'qqisdan bu gapni gapirganligi uchun hayratda bo'ldilar. Va bu gapdan xijolat bo'lib haligi sahoba qaytib ketdi. Ammo ichkarida turgan ayollari shunday bir qizlari bir Zakiya oqila qiz edi. Ularni ota-onasiga chiqib aytdilarki, sizlar payg'ambar alayhisolatu vasallamga qarshi chiqdilaringiz. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam axir shu odamni menga ravo ko'rgan ekan,
demek bundaki bo'layotgan hayriyatli narsani sizler ko'ra olmadinglar. Sizler bunu fakat rengiga qaradinglar. Sizler bunu fakat ko'rinishini e'tiborga oldinglar dedi. Halbuki kızı şu kadar güzel ediki bu qora qulning oldida u ayolni birga bo'lishligini tasavvur qilish ham qiyin edi. Lekin kızning fikri, kızning matonati, kızning diyonati shu darajada ma'naviyatda kuchliligi uchun ota-onasiga tanbeh berib aytdilar. Sizler tezda borib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den uzur sorenler dediler. Ve ataneleri bu kaptan hıcalet buldular da Resulümüz aleyhissalatü vesselam'la aldılar ki geldiler. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam onlardan bir az özünü hafı bugenliğine izhar kılgen ediler. Onlar oturup ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz onu rast yapıyorken işanmaya kaldık. Biz ne keçineyim? Halbuki biz sizki kızımızı aitken adamızki bir işlikke razımız. Kızımız özler ham razılar dedi. Ve haliki sahabaya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Türkiye'in Hazreti Ali bilen Osman'ın aldığı bar. Ular senge pul berede, ayalinge mahar olgin ve ayalinge kabul kılıp olgin dedi. Kullarının biri de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir cihatta uşbu sahabanı alemden ötkenliğini bildiler. Ve bunun tanesi nam ekenliğini bilip bu cennet surlarda yürüngen ve cenneti bo'lganligini ve şehid-i a'la bo'lganligini izhar kılıp haklarına dua kıldılar. Demek bana şu sahabanın bir günü Allah Hak Subhanehu ve Teala'nın kette merhametine sazavar buluştuğunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sezgenliği için hem bana şu saliha ayolga, saliha kızga rava kurgan ediler. Bir günü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam turgan ediler, bir kişi ötüp kaldılar. Sahabalarga oturgan adamlarga qarab aytdilar ki, mana shu kishi haqida nima fikr berasizlar dedi. Ular aytdilar ki, bu kishi gapirsa gapiga quloq solishligimiz, himoya so'rasa himoya qilishligimiz, qizimizni so'rasa qizimizni tezda berishlikka loyiq bo'lgan kishidir dedilar. U kishi ancha badavlat edi o'tayotgan odam. Orqasidan yana bir kishi o'tib qoldi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam so'radilar ki, bu kishi haqida nima fikrdasizlar? Bu gapirsa gapiga quloq solmasa ham bo'ladigan himoya so'rasa himoya qilishlikka arzimaydigan, qizimizni so'rasa quvib soladigan kishidir dedi. U ancha faqir edi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga qarab, haligi birinchi o'tgan kishini butun dunyoga to'ldirib yuborsa ham, mana shu keyingi sahobachilik bo'lmaydi. Chunki buning taqvosi, buning ibodati kuchliroqdir dedilar. Uning kambag'alligini hisobga olib aytilgan gapni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqacha ularga tushuntirib berdilar. Shuning uchun qiz bolani turmushga tayyorlashlikda ota-ona o'zi ham inshaalloh bir diyonatlik erkak, Allohdan qo'rqadigan, oilasiga halol luqma olib kelib beradigan kuyovlarni izlamoqlik lozim bo'lar ekan. Va qizlarimiz ham turmushga chiqishlikda yoshligidan shu hissiyotlar bilan tarbiyalanib borish kerak. Hozirgi kunlarda qiz bolani o'z holiga tashlab qo'yishlik, qiz bola tarbiya vositasini o'zi izlab topayotganini guvohi bo'lyapmiz. Ko'pchiliklari qiz bolalar go'yoki tarbiyani nimadan olishni bilmasdan o'zlariga qahramonlar yaratib bo'layotgan seriallardan tanlab olyaptilar. Qizlarimiz shu seriallarga shu qadar berilib ketganligidan men gazetani bir kuni orqa tomonini ochib o'qib qolsam, bir o'zimizni muslima qizimiz o'sha bir serialdagi karis bolani yaxshi ko'rib qolganligi agar rozi bo'lsa unga turmushga chiqishligini izhor qilyapti. Bir kuni dini idoramizga bir qiz bilan bir karis yigit kirib keldi. Qiz bola o'sha karis yigitni yaxshi ko'rib qolganligi, shunga turmushga chiqmoqchi bo'layotganligini aytdi. Biz aytdikki, mayli, bu sizni ixtiyoringiz, lekin muslima ayol muslimga turmushga chiqiladi. Buni esa dini yo'q, bu ahli kitob ham emas. Shunda u karis ham iymonga kelishligini, roziligini bildirib iymonga keldi. U iymonga keldi, lekin bu yerdagi bizni tashvishimiz qizlarimiz shunaqa kinolarga, seriallarga qattiq berilib ketmayaptimikan degan savol chiqyapti. Bir paytlar bir kinosi chiqib, o'sha kinoda haliga qah kino deb men o'zi ko'rkamroq ko'raman, bunaqa narsalar ko'rmayman ham. Eshitishligimizga qaraganda kinodagi bir qahramon qiz, o'sha o'ynayotgan qiz aqlidan bir oz ozib qolgan edi. O'sha yili juda ham ko'p yoshlarda mana shunday kasallik paydo bo'ldi. Ya'ni o'shinga talqin qilishlik arzimagan narsaga o'zini shunaqa bir betoblikka olib kelganlarning guvohlari bo'ldik. Sir emas, hatto bir kuni bir joyda o'tirib biz o'zimiz bo'layotgan ishni o'zimiz bilmay qolamiz ekan.
Aynısı oca Rusya kanalından beriliyotken seriallerini tomoşa kılsayız azizler. Bitti fasat bugün, bitti büzük bugün aileni, divarını büzvarıp tomoşa kılıp oturuşla beraber. Yaxshi e'tibor qilinsa, na otasini tayinini topolmayotgan, na ayoli kimligini bila olmayotgan, hali akasi bilan, hali ukasi bilan yurib ketayotgan bir bemaza oilani tomosha qilishlikdan iborat. Kino ko'rishlikka biz qarshi emasmiz. Ma'naviyat, ma'rifatni oshiradigan yaxshi filmlar, yaxshi ko'rsatuvlarni ko'rish kerak o'zimizni, o'zi ma'naviyatimizga to'g'ri keladigan, urfimizga to'g'ri keladigan mana shunday yaxshi-yaxshi narsalarni ko'rsinlar. Lekin masalani ikkinchi tomoni qiz bola omonat ekanligi, xayoliy bir muhabbat bilan yashamasligi kerak. Bir kun shunaqa bir davrada o'tirgan edik, yaxshigina bir ma'nilik akamiz, hurmatli bo'lgan bir kishi, o'zi ibodatlik, qo'l telefonlarini oldilar-da uylariga telefon qildilar. Telefon qilib qizlariga murojaat qildilar. Qizim, yaxshimisiz? Men bir o'tirishda o'tirib qoldim. Siz haliki kinoni ko'rib qo'ying. Nima bo'lganini borganimda aytib berasiz dedilar. Men savol berdim, taqsir nimani ko'rib qoladi desam, aytdilarki, eng qiziq joyiga keluvdi. Diyodi, men aytdimki, bugun yo zino qiladi, yo erini topadi, yo otasini topadi. Shunaqa bo'lsa kerak-da desam, ha to'g'ri, bugun bitasiga erga tegish kerak edi o'sha. Taqsir dedim, siz hozir qizingizga nimani taklif qilganingizni o'zingiz bilmadingiz. Siz hozir borib qizingizdan, qizim, nima bo'ldi deb so'rasangiz, balog'atga yetgan, hali turmush ko'rmagan qizingiz, u ikki qahramonni u yerda nima ish qilganligini, qanday tanishganligini va oqibati nima bo'lganligini sizga aytib berishlik uchun qanchalik hayo pardasini yirtish kerak. Siz esa buni qay darajada eshitishingiz kerak, aziz birodar? Siz undan ko'ra, qizim, sen ta'lim olmoqchi bo'lsang, boshqa narsalarni o'qi, kitob o'qi. Juda shunaqa narsalarni o'qigasi kelsa, o'zimizning adabiyotlarimiz bor. Oldingi yozilgan mana aytaylik, o'tgan kunlar deymizmi, mehrobdan chayon deymizmi, shunaqa narsalarni o'qisin. Shunga taalluqli bo'lgan adabiyotni o'qisin. O'tgan sahoba onalarimizning hayotini o'rgansin. Lekin bir davrada, bir dasturxonda o'tirib turib, ota bilan bola o'tirib bo'layotgan behayodi qiz bilan bemalol ko'rib o'tirishligi juda ham ta'jiblik. Yana bir odam bundan ham g'alati bir gapni aytdi. Menga aytayaptiki, taqsir, meni qizim ham, o'g'lim ham juda odobli. Ey Alloh rizo bo'lsin, qay darajada odobligini sezdingiz. Dasturxonda o'tirib kino ko'rib o'tirsak, yomon joyi chiqib qolsa, sekin turib chiqib ketadilar ikkalasi ham. Men aytdimki, qizingiz odobli ekan, lekin siz beodob ekanligingizni sezmayapsizmi? Hatto qizingiz ko'rmayotgan narsani siz ko'rishligingiz, hatto o'g'lingiz tasavvur qilmayotgan narsani siz bemalol ko'rib, ularni maqtab qo'yayotganingizdan uyalmaysizmi? Undan ko'ra siz nega o'zingiz o'chirib qo'ymaysiz, ularni ham o'zingizni ham ko'rishdan bebahra qilmaysiz? Siz bilmaysizki, qizingiz ertaga qaytarayotganda shu joyini ko'rishlikka ishtiyoq bo'layotganini. Mana bunday narsalarni biz ichida yurib o'zimiz sezmay qolamiz ekan azizlar. Shuning uchun qiz bizga omonat ekanligi, ertaga bu omonatni o'z egasiga chiroyli ado qilib olishligimiz kerak ekanligini doimo xayolimizda tutib borishimiz kerak. Qiyomat qoyim bo'lganda Alloh Qur'onda aytadi: "Sa'izu billah yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum sha'nu yughnihi." Hamma-hammadan qochib qolar kim qiyomatda. Ota boladan qochadi, bola otadan qochadi. Aka, uka, eri, xotin hamma o'zi bilan o'zi avora, hech kim hech kimga yordam bera olmaydi. Lekin deydilar ulamolar aytadilarki, kim bitta qizini chiroyli tarbiya qilib qo'ygan bo'lsa, Alloh taoloning va'dasi bor, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, qaysi bir ayol Allohni rozi qilib, erini rozi qilib bu dunyodan o'tsa, jannatni xohlagan eshigidan kirib olishga ijozat berar ekan. Agar bitta shunaqa qiz tarbiya qilinib qo'yilgan bo'lsa, mana shu qiz jannatga hukm qilib, otasi hukm qilinmay qolsa, otani birga olib kirib ketar ekan, Allohga dod deb yig'lab turib olar ekan. Yo Rabbi, men balog'at yoshiga yetib, endi otamni xizmatini qilaman deganda boshqa xonadonga ketdim, boshqa xonadonning bekasiga aylandim. Endi jannatda ham otasiz bo'laman deb yig'lab turib olganligidan o'sha qizni zaifani hurmatidan ota jannatga kirar ekan. Qanaqa qiz jannatga kirishlikka loyiq tarbiyalangan, yaxshi ona bo'lgan, manfaatli bir qiz bo'lgan qizlar shu ishni qila olar ekan aslida. Shuning uchun oxiratimizga zaxira qilmoqligimiz, albatta qizni tarbiyasiga chiroyli e'tibor qilib qo'ymoqligimiz lozim bo'ladi. Men avvalida aytib o'tganimdek, bu gaplar hammasi sizga o'xshagan katta-katta odamlardan olinib, ko'pchilikka izhor qilinayotgan narsa azizlar.
Allah Teala'ya dua kılaylık. Hemen kız görgen azizlerimizi, kızını amanet deyip kabul kılışlığı, hanedanenin bekesi ekerliği, erdeki ümmetinin anası buluşluğunu daima terbiyesi de alıp varmalıydı nasip kılsın. Bugün nikahı sebepçi buluyorken kızımızda Allah uzak ömür versin, baktı saadet versin. Bargen cahide yakışı bir munisa ana buluşluğunu nasip kılıp, apa dedeleri, kavmi karındaşları, akı ülkeleri, bana şu kızımızı farzantini tuvalarda dua kılıp bir işleri nasip kılsın. Ve sallallahu ta'ala ala khayr halkı Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in bir rahmetike ya erhamer rahimin.